Ularga hamma narsa o'zi aslida narxi bilan-da. To'g'ri. Bir xil ushlab o'tirishibdi. 10 ming, 12 minglik joylarni 20 ming, 25 ming ham ushlab o'tirganlar bor-da. Mana hozir o'sha paytda 16 ming deyishgan joyi 12,5 mingga sotib, Allohning izni bilan ularning ishini bitirgan edik. Hozir yana aynan shu joyimizda neriyaniroq narx chiqyapti. O'zi bor narsami? O'shanga aniqlik kiriting, aka. Okalar, biz borini boricha gapiramiz, chegirma qivordik. Sotig'i kattaroq, startli sotig'ini 7500 dan qo'yamiz. Qarang, aniq manzilni tushuntiraylik. Temir yo'l sanatoriyasi tanlovdan kelurish bo'ladi. Bu yoq tarafga e'tibor qaratasiz. Turkiston mol bozor, bu yoq taraf tekstil bo'ladi. Katta ko'chadan biz ana sotuvga chiqqan joyimizdan 400 metr oraliq masofa. Qaranglar. Ishlab chiqaruvchiga nima kerak? Tinch joy, aholidan uzoqroq bo'lishi, o'zi bu prom zona. Endi qarang, Mametdan Damaruni suvi oqib o'tgan. Bu yana bitta fishka bo'ladi. Qolgan ma'lumotlarni yer ustida beramiz. Havosi toza joylar, sotilayotgan yerimizni ustiga kiyamiz. Fasadni qara. Bunaqasiga ketyapti 44 metr, oqlab qo'ygan joyigacha bo'ladi. Endi ko'chasi ham keng. Mana qarang, suvni qarang, oldingizdan zovur o'tgan, mana bitta tapchanchani joylab qo'ysangiz, bu yerda ferma qilasizmi, ishlab chiqarish qilasizmi? Hammasi sizga pozolat qiladi, hoji aka. Katta ko'chadan 300 metr oraliq masofa, mana qarang. Tepa bor. Gaz kirgan, svet kirgan, suv kirgan, hamma narsa mujassam. Qarang. Xonadonning 6 sotig'ini mana bunaqa qurilish qo'ygan ekan. Ichkarini bitta ko'rsataylik, qarang. Bismillah deb bir qadam rajidani qilaveringchi, qarang. Ferma qilib qo'yasizmi, bu yerda bir ishlab chiqarish zona qilib qo'yasizmi? Chiroyli holati bo'lyapti mana. Salqingina bu 6 sotig'ini o'rab qo'ygan ekanlar. Bu yoqda ham qurilish qo'ygan ekanlar. Endi yashab turishibdi. Endi bu yoq tarafiga e'tibor qaratamiz, qarang. Bu yoqdan kirib ketsa bo'ladi, tashqari tarafdan ham darvozasi 22 metrli fasadda ichida bitta darvoza bor, addenli darvoza hisobiga kirsa ham bo'lar ekan. Endi bu yoqdan ham kirish imkoniyati bor. Kirdik ichkariga, mana keng dalaga e'tibor qaratasizlar. Bu yoqni ko'rsating, mana ko'cha tarafda 22 metrli fasadimiz, addenli darvozasi. Mana keng dala, chiroyli holatda bo'lyapti. Endi bunaqasi mana ichkariga kirib ketgan, mana qurilish bo'lganda hisobiga. Общий hisob-kitob 38,5 sotiq. Sotig'ini 7500 dan qo'ydik. Mana yo'llarni to'ldirganlar. Endi siz bu sotib oladigan bo'lsangiz, xuddi shu holatda bu yo'g'ini ham to'ldirib berish imkoniyati ichiga kirib ketadi. Xo'p, akalar, kelgan manzil Nazarbay tekstil bo'ldi. Nijloy joyimiz, dokument xat hujjatlari notarsga tayyor holatda. Raqamni qoldiraman, lokatsiya Telegram kanalida bo'ladi. Kelib ko'rib talash tortish barakasini qilsanglar bo'ladi. Bu yoqqa fermani qildingiz, tapchani qildingiz, bu yoqqa ishlab chiqarish zonasi. Bu yoqqa keling, mana ham ko'rsating. Mana. Bu yoqda ham ishlab chiqarish zonasi, mana ishlab turibdi. Ishlab chiqaruvchilar ishlab chiqarib turishdi. Bu yoq taraf mana ko'rayotgan bambuklarning orqasi ko'l bo'ladi. Endi ko'rdingizmi joy ishkalad. Narxiga stoyit. Raqam qoladi, qo'ng'iroq qiling. Sog' bo'ling.